Ijtimoiy tarmoqlarda Surxondaryo viloyatining Denov tumanidagi 11-maktab direktori qo'shni ayol bilan ishqiy munosabatda bo'lgani tasvirlangan video tarqaldi. Mazkur holat yuzasidan Denov tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi munosabat bildirdi. Qayd etilishicha, Surxondaryo viloyati Minor mahalladagi 11-maktab direktori shu mahallada yashovchi eri Rossiyada ishlab yurgan ayol bilan ishqiy munosabatda bo'lib kelgan. Denov tumanidagi 11-sonli umumta'lim maktabi direktori deb atalayotgan shaxs bilan tuzilgan mehnat shartnomasi joriy yilning 11-avgust kuni O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksining 157-moddasiga asosan taraflarning kelishuviga ko'ra bekor qilingan. Ma'lum qilinishicha, video materialda aks etgan holat joriy yilning 17-avgust kuni kuzatilgan.